mos ravishda mana shu turnirda jahon boksi liderlaridan O'zbekiston terma jamoasi ham munosib ishtirok etadi degan umiddamiz. Asad Xo'ja Mo'ydin Xo'jayev deb tanishtirdi. Mancha normal darajada serbiyalik hamkasblarimiz Marat Qurbonov, Rahmatjon Ro'zoxunov bilan hamkorlikda ring tomon yo'l oldi Asad Xo'ja. Farrux Qilichevning shogirdi hisoblanadi mana 3-chi bo'lib. Farrux Qilichev ham ring tomon yo'l olyapti. O'z shogirdiga kerakli ko'rsatmalar berish uchun murabbiylar shtabining 3-ta a'zosi qatnashadi jarayonda. Mo'ydin Xo'jayev so'nggi tayyorgarlik. Ko'k burchakdan chiqib keladi. O'tgan yilgi O'zbekiston chempioni. Juda raqobatli vazn toifasi deb bemalol aytishimiz mumkin. 67 kg har doim yurtimizda ham kuchli bokschilar bo'lgan. Ana shu toifada haligacha raqobat kuchli. Va oson bo'lmadi Asad Xo'jayevga ham mana shu raqobatda ustun kelish. Jazoirlik Sidali jang referisi. Ketdi. Birinchi raund omad bokschimizga va uning timsolida butun terma jamoamizga. Chapaqa stoykasida Mo'ydin Xo'jayev. Макиверден, Барике, Скасирия, Римби, Яна Восемь, более это, Асад Худжи, Ана Гизарбе, Футворк, Онколда, Джеблер, Макивер, Яна Олдинге, Ташлен, Япте, Ана Шунди, Порт Лоуче, Техника Блан, Харакет, Клепте, Яхше, Мойдон Худжаевни, Сизлер, Лизарба, Сутте, chap qo'lda hujum tashkil etdi Mo'ydin Xo'jayev. Makiverni qarshi kontr zarbalardan ehtiyot bo'lish kerak. Lekin o'ziga ishonchini namoyish etyapti Asad Xo'ja. Farg'onalik bokschi. Yaxshi o'ng qo'l. Makiverni yurishini to'xtatdi. Chetga qochgan holda masofadan turib o'q uzayapti Mo'ydin Xo'jayev. Jab o'ng qo'lda. Yana bir o'ng qo'l zarbasi. Makiver ham zarba berishga harakat qildi. Tutib oldi Mo'ydin Xo'jayev. Yaqinlashdi, ring chetiga taqab olishga urinyapti, lekin bosimni davom ettirmadi Asad Xo'ja. Aksincha kutyapti Makiverdan faol yurishni qarshi zarba berish uchun. Yaqin masofa, Makiver seriya bilan kirib bordi shu masofaga. Baravar zarbalar almashinuviga kirishdi bokschilar. Yaxshi. Chap qo'l. Yana bir hujum oxirida gong bilan parallel ravishda Mo'ydin Xo'jayev oxirgi hujumini amalga oshirdi. Yomon emas. Endi bu yog'i hakamlarga bog'liq.
Ham Muydun Xo'jayev 5-0 hisobida birinchi raundni o'z hisobiga yozib qo'ymoqda. Yaxshi sal hali birinchi raund, birinchi jang bo'lgani uchun biroz xavotirli edi. Qanday baholashadi hakamlar, qanday ko'rishdi ular, ammo ular ham bizga o'xshab real voqealarni aks ettirishdi o'z ochkolarida. Muammo yo'q bu masalada. Маккивер ham ancha saviyali bokschi ekanligini ko'rsatyapti. Vaqti-vaqti bilan birdan oldinga tashlanib, seriyalar ijro etishga harakat qilyapti. Yaxshi tomoni Asadxo'ja ko'ryapti, hammasini ko'ryapti. Negadir ref raund boshlanishi bilan to'xtatdi. Bo'ldi. Muammo bartaraf etildi. Маккивер бірданыға олдыңге ташланып, зарба беріп бошлады раундны. Бұны сезді Мойдон Хожаев хам темпны ашырды, лекен ачық жайын қазір керек мүкен Мойдон Хожаев ке. Яқшы, яқшы, чап қол дару хамасыны яны изіге чүріп алды. Қол, бош, тана, джеблер. Яқшы, сал күч қошты, он қолыге хам, чап қол хам ішке чүрілді, сал нанық кетті. Екен, яны доминантликны қолге алды. Мойдон Хожаев, қазір өткізді, жауап қайтарды. Бүнде финтлер хам ішлетішке имкан топ япты. Чырайлы харекет қылы япты Мойдон Хожаев. Енді жүді тезкер қарап болмайды. Опа! Яқшы серия. Майлы таваккел қам болды бұйырды. Маккивен қам үлгірді бітті өткізішке. Яны зарбасыны қымайдан өткізішке. Амма үштасыны қабыл қылып алды. Концентрация йоқаттырлышы. Қауфли бар бар. Ирландия хам яхшы бокс мактабыге эге. Шуның үчүн ар дайым хауф бар экенлигини хаялда ушлап турган зарар кылмайды. Яхшы алмашуу болду. Ladies and gentlemen, we'll move on to Ring B, bout 22. Bout 22 is cited for three-minute rounds in a belt. Men's welterweight. Oxirgi daqiqani yarimi qoldi hozir. Mo'ydun Xo'jayev hujumda. Bosim u tomonidan sekin-sekin mayda qadamlar bilan yaqinlashib kelyapti. Qo'lini ko'tardi. Eng to'g'ri qaror. Chunki Маккивер tortyapti uni. Ochiq jangga tortyapti. Tezlikda ustun Mo'ydun Xo'jayev. Konsentratsiya yo'qotilishi uchun ochiq jang kerak unga. Tugadi ikkinchi raund. Taxminan o'xshash kartina bo'ldi birinchi raund bilan. Ochkolarchi. Ha. Xuddi shunday. 5-0 ikkinchi raundda 20-18 ikkita raund natijasiga ko'ra ideal. Yaxshi start, mana shunday ishonchli startning namoyish etilishi motivatsiya boshqa toifalarga. Uzi mana shu toifada aytganimdek texnikali bokschilar yetishib chiqadi bizda. Iqboljon Xoldorovni bilasiz qanday ishlaydi. Yana bir talantli bokschi bor, Aliyor Nuraliyev. Munosib jangchilar bor. Va albatta
Jahon chempionatida qatnashayotgan bokschimiz Asad Xo'ja ham ko'rsatyaptiki, u ana shu toifada favoritlardan biri mundialda. Yaxshi, 3-chi raundda ham ishonch bilan kirib bordi jangga. Endi mana bu yerda MacGyver qo'shdi ozgina. Mana shu masofa bo'ladi Muydin Xo'jayev uchun xavotirsiz masofa. Uzoq masofada Muydin Xo'jayev imkoniyat qoldirmayapti MacGyverga. Yaqinlashgandagina MacGyver 1-2 zarba berishga imkon topyapti. Mana yana shu epizod, yaqinlashdi, zarba berdi. Umuman yaqinlashtirmaslikning ham iloji yo'q, qanchalik Muydin Xo'jayev footworkni a'lo darajada amalga oshirmasin. Ring. Masofasi katta emas. Aksincha oldinga Muydin Xo'jayev boryapti. Ustunlikka erishyapman deb ortga chekinish niyati yo'q, oxirgi nuqtasigacha olib bormoqchi. Ustunlikni o'tkazib yubordi hozir. To'g'ri, 3-chi raundga kelib MacGyverning mushtlari u qadar og'ir borayotgani yo'q, lekin qayd etib qo'yyapti baribir. Oxirgi daqiqa. O'tkazdi chap qo'lini, yaxshi Asad Xo'ja. Masofaga chiqib oldi yana Muydin Xo'jayev. Boshning orqa qismiga. Ozaki tanbih. Endi ozgina harakatlansa bo'ladi. Ringning to'rtta burchagini ishlatgan holda yaxshi kutib oldi ikki marta. Aynan kontr zarbalar o'tdi, o'xshadi va bo'ldi, o'z nihoyasiga yetdi. Jang menimcha dominantlik bilan, mutlaq ustunlik bilan Asad Xo'ja, Muydin Xo'jayev, farg'onalik bokschi O'zbekiston terma jamoasi hisobiga birinchi g'alabani taqdim etyapti. To'g'ri, hozir baribir rasmiy natijani kutamiz-ku, ammo jarayonni ko'rdik, ishonchimiz komil. Birinchi g'alaba bor. Bugungi janglar kunida yagona bokschimiz deyishimiz ham mumkin ishtirok etayotgan. O'zi ham tushunib turibdi nimalar ro'y berganini. Va eshitamiz. Your winner by points declared by unanimous decision to the blue corner from the Republic of Uzbekistan. Asad Xo'ja Muydin Xo'jayev. Asad Xo'ja Muydin Xo'jayev O'zbekiston Respublikasi vakili, mutlaq g'alaba 5-0, 30-27, 4-ta hakamning ochkosida 29-28, oxirgi raundda bitta hakam demak boshqacharoq qaror chiqargan, lekin baribir bu umumiy natijaga ta'sir qilgani yo'q. 5-0 dastlabki qadam tashlandi, davomiy bo'lsin, oxirgacha g'alabali bo'lsin, omad tilaymiz. Oy aytganimdek, motivatsiya uchun muhim edi bu dastlabki qadam. Takroriy lavhalarni ko'rishimiz mumkin. Keyingi kunlarda bizning yana ko'plab jangchilarimiz ringga ko'tarilishadi.
hammasini jonli efirda e'tiboringizga namoyish etishni rejalashtirganmiz. UzReport TV'ni oqshom paytlarda kuzatib boring. Ijtimoiy tarmoqlarda sizga dasturni namoyish etib boramiz. Ya'ni qaysi bokschimiz ringga ko'tarilishini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Umuman o'zbekistonlik bokschilarga muxlislik qilgan holda boshqa janglarni ham kuzatib borishni tavsiya qilaman.